ketadi. Nafaqa va pensiya ta'minoti tizimida bugun ko'pgina sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Yurtdoshlarimizning turli ovoragarchiliklarini himoya qilish, ularning vaqt va masofa bilan bog'liq masalalarini hal etish yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar albatta quvonarli. Ammo bu borada turli byurokratik to'siqlarga duch kelayotgan yurtdoshlarimiz ham yo'q emas. Masalan, poytaxtimizning Olmazor tumanida istiqomat qiluvchi Abdug'afor Husanov mehnat stajini qayta tiklash bilan bog'liq muammoga duch keldi. Muxbirimiz Sohiba Akromova yoshligini mehnat bilan o'tkazib, nafaqa yoshida muammolar girdobida qolgan keksalarga ko'rsatilayotgan yordam haqida hikoya qiladi. 62 yoshli Abdug'afor Husanov 40 yil davomida sevimli hunari ota kasbi, uylarni pardozlash, ya'ni ustachilik bilan shug'ullanib kelgan ayoli bilan 2 nafar qiz farzandlarini tarbiyalab voyaga yetkazishdi. Bugungi kunda nafaqa yoshiga yetganligi sababli pensiya jamg'armasiga murojaat qildi, ammo pensiyaga chiqmoqchi edim. Pensiya jamg'armasiga borib murojaat qildim. O'sha turdovoy bo'yicha stajim 4 oy yetmadi, 7 yilda chiqish kerak ekan. Chiqarishmadi. 65 yoshga chiqsang dedi, yoshingga qarab chiqarib olamiz deyishdi. Uning aytishicha pensiya jamg'armasiga joriy yilning mart oyida murojaat qilgan, ammo tashkilotda unga rad javobini berishgan. Ya'ni fuqaroning 40 yillik mehnat faoliyati hujjatlarda qayd etilmagan. So'nggi yillardagi staji esa 6 yil 9 oyni tashkil etgan. Fuqaromiz mehnat daftarchalarida 7 yil stajga ega emasdilar. Bizning o'sha O'zbekiston Respublikasi fuqarolarning pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunda yoz qo'yibdi, kamida 7 yil stajga ega bo'lgan fuqaroga pensiya tayinlanadi deyilgan. Pensiya bo'limi xodimlarining 65 yoshdan yoshga doir pensiya olish uchun 3 yil kutishi kerakligi haqidagi javobni olgandan so'ng, qahramonimiz Olmazor tumani prezident administratsiyasi huzuridagi xalq qabulxonasiga murojaat qildi. Sababda mazkur fuqaro bilan suhbatlashganimizda o'zini o'zi band qilib, uyda qurilish ta'mirlash ishlari bilan shug'ullanishlarini ma'lum qildilar. Ularning mazkur faoliyatini qonuniylashtirib, yetmay turgan mehnat stajlariga 1 yil to'lovni amalga oshirganlardan keyin 1 yil hisoblandi. Mana hozirgi kunda ushbu fuqaroning murojaatlari ijobiy hal qilindi. Tuman xalq qabulxonasining aralashuvi va huquqiy yordamidan so'ng Abdug'afor Husanovning bir necha oylik sarsongarchilikdan so'ng muammosi hal etiladigan bo'ldi. Bugun u faxriy pensionerlar qatorida. Keyin maslahat berishdi, bankka borib 245 ming to'lasang 1 yil staj bo'ladi. Ham turdovoyimga yozildi u staj, ham pensiyaga chiqishimga oson bo'ldi. Shu bilan mana 3 kun ichida ishim hal bo'ldi, pensiyaga chiqib ketyapman, borib to'lab keldim pul. Ha, yana bir xushxabar, joriy yilning 1-iyulidan boshlab prezident qarori bilan pensiya va nafaqalar miqdori oshiriladi. Belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdorida va undan kam pensiya oluvchi shaxslar pensiya hisoblash bazaviy miqdorini 20%ga oshirildi. Unda ish staji to'liq bo'lmagan chog'da pensiyaning eng kam miqdori qo'shimcha to'lovni hisobga olgan holda 256.675 so'm edi. Endi bu 400 ming so'mga oshirildi. Bunda belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdoridan 565 ming so'mgacha pensiya oluvchilarning yoshga doir va nogironlik bo'yicha pensiyalari miqdori 565 ming so'mga yetkaziladi. Pensiya tizimidagi bu kabi o'zgarishlar Abdug'afor Husanov kabi fuqarolarni ortiqcha ovoragarchiliklarsiz qarilik yashirini surishga va ijtimoiy himoyaga muhtoj aholiga esa yanada qulay imkoniyatlar yaratishga xizmat qiladi. Sohiba Akromova, Bobur Yo'ldoshev va Bos O'tbosarov Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.